Mini futbolda bir gapirlarni uramayapsiz mi? Unda shu ko'rinishda zaman qolib, ochiq vaqtdagi gol urishga harakat qiling. Yoki sherigingizga pas berib, qulay vaziyat yaratib bering. Zalda hech qachon koptoni bunaqib to'xtatmang. Har doim oyog'ingizni tegi bilan to'xtatib, sherigingizga pas berib yuboring. Darvozabon hech qachon koptoni sherigiga bunaqib otib berish kerak emas. Bu juda katta xato. Har doim shu ko'rinishda yerlatib otib bersa, o'yinchiga qulay bo'ladi.